Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom, mani chiroyli ukam. Aka. Nima gaplar? Telefonchi aka 571 sizmi? Alhamdulillah, man ukam. Nima yangilik? Shu telefonlar narxlarini ko'rgan keldik, aka. Juda arzon yangi yuklar keldi. Olib pulga ham, naqd pulga ham, nasiyaga ham bor, ukam. Halol narsa savdo. Nechi puldan chiqyapti, aka? Qaysi tumadagi nasiya savdoga chiqyapti? Arzimayapti bo'ldi. 7000 so'mligi ham bor, 10 mingligi ham bor, 14 ming so'mligi ham bor. Shu xalq xizmatidamiz, shu xalq xursand bo'lsa bo'ldi, inshaalloh. Hamma modellardan bor ekan, 13, 11, X. Yo'q narsani o'zi yo'q. 17 talar ham turibdi, ochig'i, yopig'i hammasidan bor ekan. Ha, oldindan to'lov yo'q, ukajonim. Vaqtidan o'tkazsa, pena foiz tug'ilmaydi. Xursand bo'ladi. Qisqasi, haligi bitta suv ichyapti-da, to'g'rimi? 15-16 ming so'm. 15-16 mingga bitta telefon olib ketaveradi. Sigaret cheksa ham 22 ming so'm, misol. Bu narsa to'g'ri kelaveradi. Bo'ldi. Undan o'shani yig'sa, yaxshi telefonni bo'ladi. Siz nima siz, ukajonim, shu. Bozorda eng fayzli, barakotli insonman. Man fayzli deganim, jon inson. Bo'ldi, aka, gap yo'q. Inshaalloh. Kelaverasizlar.